Bechora bolakay. Maktabini yonida otib ketishibdi bechorani. Taylermidi? Ha. Salom, Tayler. Doktor Kersiman. Yarangni ko'rgani keldim. Demak, otishmaga tushib qolibsan-da. Bu muzqaymoqchini ishi. Muzqaymoqchi? Undan mol olmasangiz, maktabga kira olmaysiz. Muzqaymoq sotadimi? Yo'q. Yanagi safar ikkala oyog'ingga otaman dedi. Tayler, hammasi yaxshi bo'ladi, so'z beraman. Qo'rqma. Anavi qiz menga juda yoqdi. Chakkimiz. Qoyil. Anavi yana kim bo'ldi? Pulimni qaytar. Muzqaymoqchi senmisan? O'zing kimsan? Tushunmadim. So'nggi mijozing.